Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan geografiya darsimizni davom ettiramiz. Bugungi o'tiladigan mavzumiz Okeaniya davlatlari. Tinch okeanining janubiy, g'arbiy va markaziy qismlarida sochilib yotgan orollardan iborat bo'lgan hudud Okeaniya deb aytiladi. Nima uchun Okeaniya deb nom berildi? Buning sababi shundan iboratki, egallagan maydoniga ko'ra 98% maydoni suvlikdan, 2% maydoni esa quruqlikdan iborat bo'lgan hudud hisoblanadi. O'quvchilar, sizda shunday savol tug'ilishi mumkin. Okeaniyada orollar ustida odamlar yashasa, orollarning ustida shuncha katta maydon bo'lsa, nima uchun Okeaniya materik hisoblanmaydi degan savol tug'ilishi mumkin. Xaritaga e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Xaritadagi Okeaniya hududi sochilib yotgan orollardan iborat. Agar u materik bo'lishi uchun biz 6-sinfda materiklar va okeanlar tabiiy geografiyasini o'rganayotgan paytimizda materikka quyidagicha ta'rif berganmiz. Atrofi suv bilan o'ralgan yaxlit quruqlik materik deb nomlanadi. Shunday ekan, biz bu quruqligimizni materik deb atay olmaymiz. Shuning uchun unga Okeaniya deb nom beramiz. Okeaniyaning maydoni 1,26 million km² tashkil etadi. Mazkur mintaqada 11 million kishi aholi yashayapti. Uning tarkibida 40 ga yaqin turli davlat va mamlakatlar joylashgan bo'lib, ularning 13-tasi mustaqil davlatlar hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, shu o'rinda bir narsaga e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Davlat bilan mamlakatni orasidagi farqni bilamizmi? Mamlakat bu tarixiy, madaniy, kelib chiqishiga ko'ra millatni birlashtiruvchi hudud hisoblansa, davlat esa mamlakat aholisini, mamlakat jamiyatini birlashtiruvchi tashqi iqtisodiy aloqalarni amalga oshirish huquqiga ega bo'lgan hududiy tuzilma hisoblanadi. Okeaniya siyosiy xaritasida bitta federativ davlat, Mikroneziya federativ shtatlari, bitta monarxiya davlat, Tonga davlati va turli davlatlarning qator mustamlaka hududlari, masalan, Amerika Samoasi, Guam, King Main Reef'i, Amerika Qo'shma Shtatlarining mustamlakasi hisoblanadi bular. Pitcairn, Buyuk Britaniyaning mustamlakasi, Norfolk, Ashmore va Karsi orollari, Avstraliya mustamlakasi, Fransuz Polineziyasi, Yangi Kaledoniya esa Fransiyaning mustamlakasi bo'lgan davlatlar joylashgan. Okeaniya davlatlari tarkibiy jihatdan 3 qismga bo'linadi. Mikroneziya, Melaneziya va Polineziyaga bo'linadi. Endi yana biz 6-sinfdagi olgan ma'lumotlarimizni eslashga harakat qilib ko'raylik. Mikroneziya nima degani? Mikroneziya bu mayda orollar yig'indisi degan ma'noni bildiradi. Melaneziya bu qora orollar yig'indisi degan ma'noni bildiradi. Polineziya esa ko'p orollar yig'indisi degan ma'noni bildiradi. Agar o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, mayda orollar, qora orollar, ko'p orollar. Nima uchun Melaneziyani qora orollar yig'indisi deb ataymiz? Chunki bu orollar marjon poliplarining to'planishidan hosil bo'lgan orollar bo'lib, qora orollar yig'indisi deb aytiladi. Relyef xususiyatiga ko'ra Okeaniya orollari marjon orollari, vulqon orollari va kontinental orollarga bo'linadi. Kontinental orollar degani materikdan ajralib chiqib hosil bo'lgan orollar bo'lsa kontinental orollar, vulqonning otilishidan hosil bo'lgan orollar bo'lsa vulqon orollari, marjon poliplarining to'planishidan hosil bo'lgan orollar esa marjon orollari deb aytiladi. Okeaniya hududida har uchala ko'rinishdagi orollarning ham joylashganligini ko'rishimiz mumkin. Yangi Kaledoniya kabi yirik orollar kontinental xususiyatga ega bo'lgan orollar hisoblanadi. Okeaniya ekvatorial, subekvatorial, tropik, subtropik va mo'tadil mintaqalar hududida joylashgan hudud hisoblanadi. Yog'in miqdori bir yilda 1500-4000 mm tashkil etadi. O'rtacha harorat esa +24, +28 darajani hosil qiladi. Yirik tog'li orollarda qizil tog' laterit, tog' o'tloq, jigarrang qo'ng'ir, jigarrang tuproq turlari tarqalgan. Atollarda esa nisbatan past, unumli, ovaksimon, suvni o'zida saqlash imkoniyatiga ega bo'lmagan tuproqlar uchraydi. Okeaniya orollari davlatlarining asosiy qismi aholi soni kam bo'lgan davlatlar hisoblanadi.
Aholisi asosan Avstraloid kichik irqiga mansub. Polinez, Melanez va Mikronez degan. Va shu bilan birgalikda Papuaslardan iborat xalqlar hisoblanadi. Milliy tarkibida turli qabila va urug' vakillarining salmog'i yuqoridir. Tabiiy resurslarga kambag'alligi, orollararo aloqalarning qiyinchiliklarining mavjudligi, mineral resurslar miqdorining chegaralanganligi, asosiy eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarish jarayoni xalqaro monopoliyalar qo'l ostida ekanligi Okeaniya davlatlari iqtisodiyotining rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan omillar hisoblanadi. Aholining asosiy faoliyat sohasi qishloq xo'jaligi hisoblanadi. Unda eksportbop monokultura ekinlari yetishtirish, kokos palmasi, shakarqamish, ananas, banan, kofe, kakao asosiy o'rin tutadi. Okeaniya davlatlari jahon bo'yicha ko'proq quritilgan kokos eksportining 10%ini, ananas eksportining esa 90%ini beradigan davlatlar hisoblanadi. Mana yaxlit ekranda ananas ekilgan maydonlari Okeaniyaning, Yangi Zelandiyaning yayovlari tasvirlangan. Dengiz biologik resurslarga ega bo'lgan mintaqa davlatlari qishloq xo'jaligida baliqchilik sohasi so'nggi yillarda rivojlanib borayotgan tarmoq hisoblanadi. Sanoatda asosan eksportbop qishloq xo'jalik mahsulotlariga birlamchi qayta ishlov berish, o'rmon va konchilik sanoat korxonalari faoliyati olib boradi. Tabiiy rekreatsion resurslar ta'sirida xalqaro turizm rivojlanmoqda. Ayniqsa Fiji, Salomon orollari sayyohlar eng ko'p tashrif buyuradigan hududlar bo'lib qolmoqda. Yangi Zelandiya ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyot doirasiga ko'ra oldingi o'rinda turuvchi davlat hisoblanadi. Rivojlanish xususiyatiga ko'ra ko'chirilgan kapitalizm davlati hisoblangan ushbu davlat ikkita yirik shimoliy va janubiy orollar va 700 dan ortiq kichik orollardan tashkil topgan. Hududning 75% dengiz sathidan 2000 metr balandda turadi. Hududda mineral resurslardan oltin, kumush, neft, ko'mir, turli rangli metallar qazib olinadi. Mana Yangi Zelandiya ikkita yirik oroldan va 700 dan ortiq kichik orollardan iborat bo'lgan davlat hisoblanadi. Iqtisodiyoti rivojlanishida bu yerda tarqalgan to'q qo'ng'ir, sariq qo'ng'ir, to'q tipli tuproqlar katta ahamiyatga ega. 2 million gektar yerga yaqin o'rmon hududlari ham bor. Shu bilan birga tabiiy rekreatsion resurs imkoniyatlari yuqori. Iqtisodiyoti industrial tipda bo'lgan Yangi Zelandiya sanoatida konchilik, metallurgiya, qora va ranglar metallurgiya, yoqilg'i energetika va oziq-ovqat sanoat tarmoqlari yaxshi rivojlanib kelmoqda. Chorvachilikda qoramolchilik, ya'ni sut chorvachiligi va qo'ychilik, dehqonchilikda esa bog'dorchilik va uzumchilik oldingi o'rinda turuvchi soha hisoblanadi. Transportida quruqlik transporti turlari bilan birga dengiz transportining ahamiyati ham katta. Oakland Yangi Zelandiyaning yagona millioner shahri hisoblanadi. Hamilton, Wellington shaharlarini davlatning eng yirik iqtisodiy markazlari sifatida ko'rish mumkin. Aziz o'quvchilar, bugungi Okeaniya mamlakatlari haqida sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. O'ylaymizki, siz Okeaniyaga bo'lgan qiziqishingiz ortib, u davlat haqida yana ko'proq ma'lumotlar to'plab kelasiz va quyidagi uyga vazifani kelgusi darsda tayyorlab kelasiz degan umiddaman. Mavzuni yaxshilab o'qib, o'zlashtirib, tahlil qiling. Okeaniya hududini yozuvsiz xaritaga tushiring va mana shu yozuvsiz xaritada Melaneziya, Mikroneziya, Polineziya hududlarini ajratib keling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.